Oramizda shunday insonlar bor. Ular gapirish, ko'rish va eshitish ne'matidan bebahra. Lekin ularning mehrga to'la qalblari bor. Qo'llari har doim duoda, tili kalimada. Aslida nogironligi bor insonlar emas ular. Bizningchi, nogiron inson deb qalb ko'zi ko'r, lekin to'rt muchchasi sog' insonlarni aytish to'g'riroq bo'ladi. Nogironligi bo'lsa-da hayotga muhabbati, haqni tanishga bo'lgan ishtiyoqi, mehrga to'la qalbi ko'pchiligimizga ibrat namunasi bo'lishga arziydi. Ularni Hazrati Inson deyishadi. Bugun poytaxtimizdagi Shayx Zayniddin Jome masjidida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qoshidagi din ishlari bo'yicha qo'mita bilan jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolarimiz o'rtasida ochiq muloqot tashkil etildi. Davra suhbatida so'z olganlar bugungi kunda mamlakatimizda din sohasida olib borilayotgan islohotlar, o'zgarishlar hamda yaratilayotgan qulayliklar haqida gapirib o'tishdi. Shundan so'ng davra suhbatiga taklif etilgan jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolarimizning fikr-mulohazalari va takliflari tinglandi. Rahmat. Mana bu kitob bo'yicha nima muammo bo'layotgan bo'lsa, so'rab oling. Qayerda to'xtagan muammo kitob bo'yicha. Buni shu kelayotgan haftaning o'zida sizlarga hal qilib beramiz kitob masalasini. Hech bu muammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. Men o'zim xudoga shukr shu imzo qo'yishga Alloh taolo shunday bir qodir qilib qo'ydi. Shuning uchun bu kitobga xudo xohlasa men birinchi bo'lib qo'l qo'yib beraman. Inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat sizlarga. Endilikda nogironligi bor fuqarolarimiz uchun dinni mukammal o'rganishda turli audio materiallar va maxsus kitoblar tayyorlash sohasini rivojlantirish, masjidlarimizda ularga islom dinidan yetarlicha bilim berilishini ta'minlash hamda ularga bir qator qulayliklar yaratish bo'yicha rejalar kelishib olindi. Shuningdek, ochiq muloqot tarzida o'tgan davra suhbatida muborak haj va umra safarlari uchun jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolarimizga kvotalar ajratish masalasi o'rtaga tashlanib, muhokama qilindi. Endi din ishlari bo'yicha qo'mita tomonidan bu, demak, shakldagi o'tkazilgan yig'ilishlarda biz asosan mana shu bugungi kunda shu toifa nogironlarni nimalar qiziqtiryapti va din ishlari bo'yicha qo'mita ularni bugungi kundagi qiziqishlari, dinga bo'lgan e'tiborlari va shu bilan birgalikda qanday bir tilak va istaklari bor ekanligini o'rgandik va bugungi tadbirdan shu narsa, demak, namoyon bo'ldiki, bugungi kunda mana shu ko'r soqovlar va shu bilan birgalikda ko'zi ojizlarga bugungi kun talabidan kelib chiqadigan bo'lsak, diniy mavzudagi adabiyotlar va shu bilan birgalikda audio, video mahsulotlar yetarli darajada emas ekanligini va shu bilan birgalikda ularga ana shu dinga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish masalasida bugungi kunda ana shu ilmlarni qayerdan o'rganish mumkinligi va bugungi kunda mana shu arab tiliga ularda bo'lgan qiziqish mavjud ekanligini va qolaversa bu narsalarni kelgusida ularga kitob shaklida, video, audio mahsulot shaklida yetkazib berishda juda ham katta ko'mak berilishini so'rashdi. Albatta, endi nogironligi bor fuqarolarni Saudiya Arabistoniga olib borib kelish, ularga hamrohlik qiluvchi shaxslarni ham belgilash bilan bog'liq masalalar bu yerda bor. Va shu masalalarni biz, demak, ijobiy hal qilish uchun birmuncha sa'y harakatlarni amalga oshirishimiz kerak va bu ma'nodagi ishlarni albatta biz kelgusida hukumatga ham o'zimizni taklifimizni kiritamiz va mana shu takliflar natijasida men o'ylaymanki bu masalani ham kelgusida ijobiy hal qilsak bo'ladi. Qolaversa, bundan buyog'iga har oyning birinchi yakshanbasi muruvvat kuni sifatida belgilanib, bu kunda jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolarimiz bilan doimiy uchrashuvlar tashkil etilishi yo'lga qo'yiladigan bo'ldi.